Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari. Mana bugun 1-oktyabr haftaning seyshanba kuni 2024-yil. Biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon chorva bozoridan bugungi mol bozorimiz narx-navosini yoritishni boshladik. Baraka bo'ldimi? Bugun 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni. Shu munosabat bilan barcha O'zbekistondagi ustoz va murabbiylarni bugungi bayram bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Nechi pul aytyapsiz buni narxini? 5.5 million so'rayapman. 5 million 500. Necha oylik? 2 oylik atrofida. 2 oylik. Savdosi bo'ldimi? Savdosi 4 million 100 ming. 4 million 100 ming savdosi bo'libdi. Bergiz kelmay turibdi, to'g'rimi? Bo'ldi. Bozoringizni bersin. Qani mana bu yerda barakasi bo'lgandan bolasi 10-chi ekan. Nechinchi qorin ekan bu? 2. Sutda endi bolasi yetadigan darajada. Enasi bo'g'ozmi? Necha oylik? 7 oylik. 7 oylik. Qanchaga baraka bo'ldi? 11 million. 11 million 200 ga. Ha, bolasi ham yonidami shunda? Bolasi ham yonida. 11 million 200 ga baraka bo'ldi. Yaxshi. Unajillardan ko'rsatishni boshladik. Nech bo'lgan ekan unajillarimiz? Bunisi 5.5 gram bor, narxi 6.5 gram. Bunisi 5.5 gram bor, 6.5 gram. Savdosi bo'ldimi? Yo'q. Hali savdo bo'lgani yo'q. Sigirlargacha boramiz mana shved unajincha. O kattasi necha pul ekan? 8 gram bor ekan. Kattasi 8 million. Bo'yi shu 1 metrga yetmagan holatda necha oylik bo'ldi? 5 oylik. Savdosi bo'ldimi? Qancha? 56. Bunisi? Bunisi 3 million savdosi. Telefoningizni qo'yib qo'yasizmi? Yo'q. 56. Ammo zo'r shu yerga ekanda. Yo'g'raga tinchmisiz? Nech pul bo'lsa ketdi? Bozor to'xtash qarab o'tamiz. 56 deyapti. Oltini bastabdami? Oğlan, altını besle bir tane. Pazar yeniden başlanıyor tekrar. Kaysi bereke buldu? Kaçı gitti? 6 milyon. 6 milyon berekesi oldu. Bana maş, onu acınız. Boyu 1 metre yetip yetmeye. Ya ki, falan, rahmı, bana, para olan. Oylik, 5 oylik atrofida. Baraka bo'ldimi? Rahmat Jones. Nech pul ekan aka? 11 deyapti. Ikkalasiga 11. Savdo bo'ldimi? Qancha? 9 million 300 bo'ldi mana. 11 narx aytilyapti. 9 million 300. Lekin bergani yo'q. Bozoringiz bersin. Bo'p, urushlar. Nechi pul aka? 5.5 million deyapti. 5.5 million 100 ming deyapti. 4 million 100. Endi boshlanibdi-da savdo. Bo'ldi, bozorlaymiz. Mana. Mashhur unajimiz savdosi bo'lyapti. 1 yashar atrofida, bo'yi 1.10 ga yetib yetmagan holatdagi. Qancha pul berdingiz aka? 5.8. 5 million 800 pul berdi. Bozor. So'ragandik, aybi yo'q. Bemalol so'rab olasiz. Bu necha pul ekan? 7.5 ga. 7.5 narx aytilyaptimi? 6 ga berilmadi. 6 ga berilmadi. Hozirgina sotilganini ham ko'rsating mana shu. Qaysi baraka bo'ldi akalar? Qanchaga ketdi? 6 ga ketdi. O'sha yo'q. Boshqa unajini 6 ga baraka bo'ldi. Yo'q. Mana hop. Bo'yi 1.5 yuqoriroq chiqola. Qani? Qaysi savdosi bo'lyapti? Mana qora unajindi. Shohdo. Ha, unisini ola. Sifat yaxshi sigir qilsardik degan unajinimiz. Bo'yi 1.10 ga. Qanchaga chiqdi?
7 100 000 ga savdo. Akramxon akamiz bermaydi deb degan hozir. Bozorni bersin Akramxon akam. Yo, akalar har doim chiqaldim. Hali topib bo'lmaydigan variantidan Greenfordni unajini nech bilagan? Mana shu 7.5 ozgina kam bor. 7.5 kam bor. Ho'p, qoralarichi? Bularni 6.5dan kam. 6.5. Ho'p, Greenford nech pulga berasiz? 7 ga beramiz. 7 ga berasiz. Qoralarichi? Bularni 6dan beramiz. 6dan. Nomeringizni aytib qo'yingchi. Telefon yo'qmi? Yo'q, yangi bo'ldim. Ha, yangi olgan ekan. Osmon 97lik. 260 260 77 37. 77 37. Har doim bo'ladi. Vallah. Narxi nech pul ekan? Puli. Qancha? 6tasi. Qaysi qaysi? Mana shu 4ta, 5ta yo'qda turdi. Mana shu yo'q ekan, ha? 1 2 3 4 5 6tasi. 6.5. Lekin bunlar badani 6.500 dan hozir pul berib turdi. Yetib qaytdi, mana shularni badani mana shu. Tirik vazningiz kila? Tirik vazning 200 kila yetib qaytdi. Tirik vazning 200 kilaga taqib qoladi deyapti mana. 6.5 dan pul beryapti. Kamerada badandagi nima borligi ko'rinmaydi. Kamerada ko'rinmaydi. Kamerada ko'rinmaydi. Olimkada. Yo'q. Bular aytdi. Hech kimdan bittasi ham gapirmaydi. Kamerada badanda chiday ko'rinmaydi. To'ppa to'g'ri. Biz o'zimiz aytib ketmasak bo'lmaydi. Qirg'izistonni shvedlardan so'raganlarga. Mana. Qozog'iston Qirg'izistonniki. Pulni nech bo'lar ekan? Omonmiz. Qanchadan aytyapsiz? Aka, u dariklar 9.5 dan deyapti. Kattalarni 9.5 dan, aha. 8 milliondan. Bular 8 dan. Aha. Suyuqqa 8.5 dan berish. Quyuq suyuqqa bo'lsa 8 million 500 dan bo'lsa bir joyga beraveramiz, deyapti. Eng kattasini bo'yi shu 1.20 ga yetib qolsa kerak. Ha, 1.15. Keldi mana filolikda. 1.15 bilisga olaversin deyapti ana. Telefoningiz aytib qo'yingchi. 88 dek kodi bilan 873 94 94. 2ta 94 aloqa ochib qo'yasan ana. Bishkekdimi bu yo? Jallobod. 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 Eng kattasi shu 1 yashar, 1 yashardan o'tganlar ham bor ekan aytdi. Lekin badani yaxshi. Mashhurim nech kilo bor tirik vazninga? 220 ta bormi? Tirik vazning. 250 kattasi chiqadi deyapti. Mana shu yaxshi, badani yaxshi. Kim sotyapti? Sizdanmi? Xo'p. Har xil hammasi. O'ta semizlari ham bor ekan mana. Ammo rosa yog'li bo'lib semirgandan qarang. Xo'p, nechta bular narx aytyapsiz? Bu 2tasi 12 dan kam. Ikkalasi 12 dan semizlar. Savdosi qancha bo'ldi? Yo, hali ko'p savdo qilishmadi. Endi terib bo'ldi. Taroziga ham qo'yib beraverasizmi? Yo, taroziga ko'nasam, men suv beraman. Ha. Ular bular 11.5, 12, 12.5 da. Ha, ikkalasi 11.5, narigi ikkalasi 12, 12. 12. Aytgan narxingizdan qancha o'tib berasiz? O'tib beramiz. Qancha? 2 million, 3 million? Yo, endi. Ha, 1 million. Birozsa qilib turib olamiz. 1 million atrofida o'tib bera olasizmi? Ha. Kelishamiz. Kelishamiz. Aytingchi nomerda? 91lik. 91lik. 294. 294. 74, 75. 74? 75. 75. Mallarni. Bu kichkinalar nech bo'lar? O'rta hisobda bo'ylari shu 1.20 atrofida. Nargilari 25-30 ga ham yetib qoladi. 1 yosh, 1.5 yosh atrofidagi. Mana to'rtalasiga nech bir aytyapsiz? 4 darajasiga 9.5 dan kam. 9.5, uni kichkinasigacha. Plus 7
7.5 kan. Mana 7.5 1 2 3 4 tasi 9.5. 8.5 debdan. Kelishin. Dangal savdo bo'lsa, ha yo'q. Bitkizib ham o'ray-o'ray. Bo'ldi, bitkizib ham o'ray-o'ramiz, 8.5. Telefon qilishsa bo'ldi. Kelishamiz. Bu. Omas. Gibrid bu qachon savdosi bo'ladi ana? Puli nech bo'lar ekan aka? 9 ga bor deb aytdi. Qancha? 9 million ga bor ekan. Savdosi qancha chiqdi? 7 million bo'lib hozir. 7 million bo'lib turgan ana. Ammo zo'r bu qacha ekanda. 7. Hocam. Assalomu alaykum. Va alaykum. Sizlaringiz. Zo'r. Yaxshimi? Zo'r. Nimasiz? Hech bo'lmasa o'zingiz. Tinchlik. Unda turibsizmi? Ha, sizlar. Mana ketdik. Mana shu munojanimiz savdosi qattiq ketyapti hozir. 9 million 500 savdosi bo'ladi. Ancha eti ham yaxshi. 300 kilo tepasida keladi. Bu 1.25 atroflarida kelib qoladi. Qaydasiz? Men o'g'lim chiqmoqda. Yo'q, sement olib qo'yalar 35 ikkalasiga 35 million narx aytilyapti. Bo'layotgan savdosichi? Endi keldim. Endi keldingiz. Necha oylik? 10 oylik. Buni 10 oylik. Nargizchi? 8 oylik. 35 million ekan. Gap yo'q. Oy, telefoningizni aytib qo'yingchi. 99lik 398 88 25 To'raqo'rg'on. Saroy. Saroydan keldi ekan. Sizlar ekan. Omonmisiz? Sizlar yaxshimisiz? Kuzatamiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Qani? Bo'layotgan savdosi. Mana shu yerda savdosi qattiq bo'lyapti. Aka, necha pul berib qo'ydingiz? 14 million 200 savdosi bo'ladi mana shu ikkita qoraga. Lekin berilgani yo'q. Biri 10 yuqori holatda, bir yoshga yetgan o'zimizni jaydari, onajonlarimizdan. Badani ham yaxshi. A'lo darajada emas, yaxshi. Arriq emas, semiz ham emas. Aka, omonmisiz? Qo'yaman. Va shvetimiz nech bo'lar ekan? 11. 11. Kami bor. 1 yoshdan o'tdi. Ha, 2 yosh bo'ldi. Kurashchini ham yoribdi akalar, 2 yosh bo'ldi. Xo'p, bo'layotgan savdosichi? 9. 9 million yaqin savdosi bo'lyapti ekan. Ammo katta ulardan. Bu shvet. Jama shuni shveta? Ha. Gap yo'q. Hamma Qirg'izistonniki, aytdik-aytdik deydi mana. Jama shuniki, gap yo'q. 8 million deyapmiz yopishtirib. 8 million, ha? 7 million savdo bo'lyapti. 7 savdo bo'lyapti. Uyda bormi yana? Yo'q. Bitta o'zi sotib ketasiz-da, ha? Bo'ldi. Gap yaxshimi? Yaxshi. Shu niyat yani bor dedi. Ikkita ekan. Nargisi nech bo'lar ekan? Yaqin 11. Ikkalasiga 11 dan narx aytilyapti. 9 ga yaqin dedingizmi? 9 ga yaqin savdosi. Kamroq so'radi shekillarda. Qancha so'radi birinchi zarbada? 16. Ikkalasiga 16 so'radi. Qirg'izistonda ham bermaydi deyapti. Birinchi zarba. Birinchi zarbada. Birinchi zarbada. Bo'lar ekan, haqiqat. Yemlasa ham zo'r semiradigan variantlardan. Bo'ylari shu 1.30 tepasida kurashchini yorishga kelib qolgan xonajalardan. Narxi nechi bo'lar ekan?
16 savdosi. 12 million bo'ldi. 12. 12 bo'pti mana. 350 kilarni bemalol bosib kelana. 400 kilar qiynalmaydimi? Kirik vazni. 400 kilar. Kilam endi bilmadim. Unajilar sal yengilroq o'tiradi toshga. Buqaga nisbatan. Yaxshi mollar ko'p chiqdi mana mana aytdi, mana qizil. Unajimiz ham zo'r ekan. Narxi necha bo'lar ekan boyaga? 15 million narx aytibdi. Savdosichi? 10 million 200. Zo'r. Ammo uzun ekan ancha. Qarang. Bo'yi 1.20 atrofida. Ha? Ha, buzoq ekan. Bir dona bir dona. Qani? Mana ikkita shvedni. Ikkalasini savdosi bo'lyaptimi? Va ikkita. Mana shu ikkita shvedimizga aka qancha narx aytasiz? 8. Ikkalasiga 9 dan narx ayt. Qancha pul berdingiz aka? 15 million 200. 15 million 200 qo'shib so'rang dadam. Akam ancha xafa bo'lib qoldi. Past so'rab qo'ydi. Xafa bo'lmayapti, uyda 16 bergan deyapti. Akani kayfiyati 0 ga tushib ketdi. Qasho turar ekanlar. Spoga bo'lmadim. Seriozni turib sotib deganlar, turidan deysizda. Valla, bozorlang bersan, kayfiyat ko'tarib, kulib-kulib sotavering aka. Xo'p, mana ikkita shvetimiz. Bu aka nech bo'l? 10.5 berdi. Ikkalasiga 19.5. Savdosi bo'ldimi? Qancha pul berdi xaridorlar? 9.5 qilyapti. Yo'q, bo'lyapti, lekin 19.5. Xaridorlar pul berdi. Ammo shvetni ham haqiqiy sigir boblaridan ekanda, akalar. 9.5 mi yo'q. Bunchaniki. Ha, bo'lmadi. Nomer qo'yamizmi? Keldingizmi? Yo'q, ha. Pulni necha bo'lar ekan? 12.5. Savdosi bo'lyapti mana. 12.500. Bo'yi 1.30 atrofida. Kurashchini yorgan. Ha, ko'rdim, kecha pastda ekan. Xo'p, hali tug'magan xunajinimiz. Assalom. Ha? Buna kam bor. O, rossiyski so'raganlarga mana qoraqolar rossiyski unajalarimda. Narxi necha bo'lar ekan? 14? Bittasiga 14 mi? Bittasiga 14 million ekan akalar. Kami bor ekan. Bo'yi 1.30-35 o'rtasida chiqib qolsa kerak. Tirik vazinga 400 kiloga yetmaydi, lekin 350 kilo yonib yerlarda kelib qoladi. Mana shu ko'proq ham keladi, lekin. Mana shu 400 kilo ham kelib qolsa kerak. Ha, 400 kiloga bo'ladi mana shu. Shunday kelib qolsa kerak. Bo'layotgan savdosichi? Hop, 14 dan 28 narx aytdi, 22 million 500 ga jazma savdo bo'lib turdi degan. Hop, bozoringiz bersin. 22.5. Nomer qo'yamizmi? Shetta sotib olgan yangi. Bu tug'gan sigirlardan kecha qisir sigirlarni nega ko'rsatmaysiz deganga. Bizni kanalda har kuni chiqadi, lekin ko'rmasa kerak-da. Rasmni ustiga bosasiz, bunda tepachsangiz videolar turadi. Videolarni bunday ko'rsangiz, hamma videolar tarixi chiqib turadi. Puli necha bo'lgan? 15 narx aytyapti qaysigadir. 15. Savdosi qancha bo'lyapti? 13. Mana, mana yaxshi. Hoy, hoy, hoy. Hop, mol bozorini tepadan ko'rsatib qo'yaymi? Mana. Mol bozori. Qisir sigirlarda ko'proq narx so'rasak aytmaydi-da. O'shaning uchun kamroq keladi. Aka, necha pul aytyapsiz sigirlar? Ikkalasiga 22 narx aytyapti, 11 dan. Qancha pul berdi xaridorlar? Hali savdo bo'lgani yo'q. 9 dan berasizmi ikkalasini? 9.5 dancha. Mo'ljal 9.5 dan ekan. Nomer qo'yamizmi? Yo'q, yo'q. 9.5 dan beraman deyapti. Ha?
Yakka suti bor sigirlar. Qancha suti bor aka? 10-12 litr suti bor aka. Yosh kattaroq sigir. Bo'ylari shu 25-30 atrofida chiqsa kerak. Endi 4 ta tug'anmi, 5 ta tug'anmi shunaqada. Puli necha pul? 15. Qancha pul beryapsiz aka? 11. 11. Bunisi necha pul? 14. Savdosi bo'ldimi? Qancha? 12 savdosi bo'ldi mana. Yakka. Shvetlar. Sigirlarni ko'rsatmasdan tugatamiz shekilli akalar. Ona bola sigirlarga e'tibori bo'lmaydi. Nima bo'ladi? Olib bo'lgan. Qani? Mashti. Savdolari bo'lib turgan joyda mana sigirimi savdosi bo'lyapti. Ketaylaymi? Aka qancha pul berdingiz bo'y aka? 10 million xaridorlar pul beryapti yakka sigirimi. Endi 3 ta 4 ta tug'gan shunaqa. Shu yaqin bo'lib aka. Jo'qor aka. Ko'pchilik kommentariyada 2 tadan oshib 3 tadan oshib tug'ganlar qaytdi dedim. Mana shu yerda turadi. Tug'gan mollarni tug'may qolgan mollarni mana shu tarafga o'tkazib sotib yuborlar. Ular hammasi yemlanib go'shtga chiqib ketadi. Olani bolasi bormi? O'zi. Arqasidagi bolasi bo'lsa kerak. Buni necha pul olani? 11. 11. Savdosi qancha chiqdi? 9. Qani? O'g'li to'lichi. 9 million. Ha, sigirimizga pul beryapti lekin yo'q. Hoji bu? Qancha pul beryapsiz? 10. Ha. Endi mol bozorda yurganingiz aka, mol bozorda yurdi deydi-da. 9 million 200 mashinasiga pul beryapti shekilli. Yaxshi. Masha tumagan shvet xonajimiz savdosi bo'lyapti. Yo'lda to'xtatib savdo qilyapti deganda haykallar. Necha pul bo'lyapti savdosi? 10 million bir ishlayapti aka. 10 million? 10 million savdosi bo'lyapti. 10 million. Bolasi bormi aka buni? Bolasi bormi? Yakka o'zi. Puli necha pul? 9.5. Ha, 13 million ekan. Qancha suti bor? 10 ta, 10 ta suti bor. 3 talar, 4 talar tug'gan, ha? Savdosi necha pulga chiqdi? 11. 11 savdosi bo'lyapti. Buqalarda o'ta kattalardan chiqdi akalar. Buqalarda keyingi qismida ko'rsatib ketamiz. Hozir mana shu semiz qisqalar bo'lardi. Baraka bo'ldimi? Yo'q. Qason soylayakamiz, sotgani kelyapti degan gap yo'q. Biz o'raylikchi. Voy, mana shu vet necha pul ekan? Narxini bilmaydi ekan. Hop. Qani, buqalarni ham ko'rsatib ketsak, mana shu 1 2 3 ta. 3 ta savdo bo'ladimi? Qaysi? Qizil chalasi. Mayda turgan qizil buqa. Mana bu. Mana uchalasimi? 1 2 3. Ha, mana katta ola emas ekan. Mana bu qora. Mana ola. Ey qizil. Qancha pul berdilar? 44. Taroziga 44 mi? 45. Egas 45 ham. Ha. Necha pul deyapti egas? 45. 45 dan deyapti egas. Egas 45 dan so'rayapti. Mamajon aka 44 dan so'rayapti, 45 dan olinglar deyapti. Mana Gabiyo akamiz 45 dan olinglar deyapti. Mana shu qolar. Buxorolik akalar savdo qilyapti mana shu yerda.
گپ یو. احمد اگر سوزا گذاشت. اگه آما مسجد مس سودا لاین یه برای گپ بردن. ماشی. 80 کیلو. 80 کیلو. تریگ بازینگ 80 کیلو انتی پسته کیلو دیگه مکان. هر کیلویم چه 500 کیلو تی پسته کیلو دیگه. 80 کیلو keladim 650 kelar deb. Nargin endi kichkina ko'ra olmadi. Akalar mana shu yerda yakunlaymiz. Buqo bozorli videosini boshlaymiz. Hammaga omad.